Hammaga assalomu alaykum. Bugun menga turmush o'rtog'im bitta zo'r narsa sovg'a qildilar. To'g'risi, ikkita narsa. YouTube'ga video olishimni bilardilar. Video olishni yaxshi ko'rishimni, montaj qilishni yaxshi ko'rishimni biladilar. Shuning uchun menga bugun shtativ bilan chiroq sovg'a qildilar. Shu ikkalasini распаковка sini qilamiz sizlar bilan. Oshiqman seni hammadan qisqon. И o'zini pulti bor. Mana bu telefon ichidagi подставка ekan. И mana bu зарядчика. Qiziqib ketyapman. Videoni качество sini qaranglar. Wow. Ozginagina qiziqishimni ham qo'llab-quvvatlaydigan turmush o'rtog'im borligiga Xudoga shukur qilaman. Rahmat kattakon. Endi bundan keyingi videolar вообще zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Mani birinchi marta ko'rayotgan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar.